bu saylov qələbəsini nişanlayarkən Jacinda Ardern. Yəni, Zelandiya liberistləri 50 ildəki ən çox ovozunu alışdı. Onun müvaffaqiyyəti sırrı nədə? Qanı boşladık. Bu 4 il əvvəl o, Yəngi Zelandiyanın yəngi tarixidəki ən yaş baş vəzir etib saylangan vaxtı. Ondan beri məmləkət qiyin davrlarını başdan keçirərikən, Jacinda mehribon rahbar sifatida tanildi. 2018-yilda u farzand ko'rganida davlat tepasida ko'zi yorigan ikkinchi rahbar bo'ldi. Rahmat Dimitrov. Kasalxonadan ketishni istamadim. Mana qo'limda mitti uyquchi yotibdi. O'tgan yil u yana sarlavhalarga chiqdi. Unda u bolasini BMT bosh assambleyasiga olib bordi. Uning eng fojiali davri 2019-yilgi Christchurch qirg'ini bo'ldi. Unda oq irqchi 51 odamni otib o'ldirgandi. Bosh vazir birlikni namoyish etib, jabrlanganlarga mehr ulashdi. Uning ma'muriyati qurol qonunlarini o'zgartirdi. Bugun men Yangi Zelandiya barcha harbiy yarim avtomatik qurollarini man etishni e'lon qilaman. Bu yil Yangi Zelandiyaga ham COVID-19 yetib bordi. Arden ilk onlardayoq qat'iy karantinni tatbiq etdi. Ammo muhim kasblar davom etayotganini bolalarga yetkazdi. Tish farishtasi va pas o'quyonchisi muhim ishchilar ekanini tan olishimizni eshitib mamnun bo'larsiz. U barcha va'dalarining ham ustidan chiqmadi. Lekin u buni qilish uchun mana ikkinchi muddatga ega bo'ldi. Qani, davom ettiraylik.